Assalomu alaykum. Layklarni banglatib, kommentariyalarni gumulatib turgan aziz obunachilar. Ortiqjon Jo'rayev kanaliga birinchi marta kirgan mehmonlarimizga ham, sizga ham shunga o'xshagan sotiladigan texnika agregatlar bo'lsa, videoni balanida telefon raqamlarimiz bor. Mana shu nomerda Telegram, WhatsApp ishlab o'tiribdi. Rasmlarini bizaga Telegramda tashlab berasiz, biz bu yog'ini zo'r qilib reklama qilib beramiz. Hamma bilsa kerak, eng zo'r texnikalar bizaning kanalda bo'ladi. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, layklarni banglatasiz, kommentariyaga o'zingizning fikringizni yozib, kanalga yangi bo'lsangiz obuna bölüş isinizden çıkmasın. Kani kettik bir masa boşver. New Holden'ni yaxshisi kam minilganidan suragan obunachilarga New Holden'ni idealar Andijon viloyati Asakadan bo'ladi. Andijonlik obunachilar like'lar bugun sizlardan bo'ladi. Sizlar uchun New Holden TS130'di vabshe zveri bo'ladi. Juda ham kam minilgan akamizning o'zlari Koreyada minadigan odam yo'qligi uchun sotilgan dedilar. 2011-yil ishlab chiqarilgan. Hamma joyi o'ziniki, motor bir marta qilingan, tamom, qolgan biron joyiga qul tegirilmagan, ideal holatda prosta turibdi. Umuman biron joyi rasxodi yo'q, olib minish kerak, tamom deyaptilar. Yana bu texnikamizga qo'shib beriladigan agregatlari bor, chizil pulluk mashinada ko'rib o'tirgan hamma narsani qo'shib beradilar. Hammasi juda ham arzon narxda bo'libdi. 215 million rialni olaman deganiga kami bor yana kelishtirib olsangiz bo'ladi. Tortinmay telefon qiling. Ana endi kirpaltara suragan obunachilarimiz uchun Qashqadaryo viloyati Kosondan mana shu yerda ko'rib o'tirgan radnoy turgan kirpaltarani ideali bo'ladi. Hamma joyi radnoy, hamma joyi ishga tayyor. Umuman biron joyida kamchilik yo'q, biron joyida biron IBM yo'q deyaptilar. Bu kirpaltarani narxi 25 million ekan. O'zingizni qiziqtirgan любой ma'lumot, telefonda qolgan ma'lumotlarni o'zlari bilan gaplashib, o'zlari bilan narxlarini kelsangiz bo'ladi. Ana endi ko'pchilik obunachilarimiz suragan texnikani devonachasi bo'ladi. Qashqadaryo viloyati qarshi qani ketdik. 1990-yilda ishlab chiqarilgan mana shu yerda ko'rib o'tirgan KPS75 markadagi o'tiradigan apparatni ideali zavodskoyi bo'ladi. Umuman biron joyida kamchiligi yo'q. Beda tarix makka luboyini o'rib tashlaveradi. 10 gektar 15 gektar bir kunga yamlama yutadigan apparat, soqqani topadigan apparat deyaptilar. Hamma joyi super holatda, umuman biron joyida kamchilik yo'q, ideal holatda. Dokumentlari ham joyida, bujatgachani kelib ko'rsangiz, yoniga o'tirib kayfingizni aytaverasiz. Karochi, udar kamchilik umuman yo'q deyaptilar. Narxi 160 million rialni olaman deganiga kami bor, kelishtirib beradilar. Keling, ko'ring texnikani yonida narxini kelishamiz deyaptilar. Yana videolari bor, tortinmay ko'rib baholasiz. Ana endi Xorazmlik obunachilarimiz uchun suv bochkasi sotiladi. Ham metalda, ham suvga ishlatsa ham bo'laveradi deyaptilar. Metalga ishlatish uchun 0.5 sm qalinlikka ekan. Telefon qilsangiz yana o'zlari qolgan ma'lumotlarni aytadilar. Suv uchun ishlataman desangiz hajmi 1 tonna 800 deyaptilar. 5 million ekan narxi, yana kami bor, kelishamiz deyilgan. Telefon qilib o'zingizni qiziqtirgan ma'lumotni olishingiz mumkin. Ana endi pul topar moshinni zo'ridan bo'ladi, pul topar moshinlardan bo'lsin degan obunachilarimizga Navoiy viloyati Qiziltepadan mana shu yerda ko'rib o'tirgan GAZ-31 Volga'ni pikap qilingani bo'ladi. Sastanasi udar sastanadagisi deyaptilar. Korobkalari Rossiyadan keltirilgan, yangi bosilgan, hamma joyi udar biron joyida. Kamchilik yo'q, olib minish kerak, tamom deyaptilar. Yoqilg'isiga kelsak, metan ustanovka qilingan 100 talik balon qo'yilgan ekan. Dokumentlari joyida 2001-yilda ishlab chiqarilgan Volga pikap. Karotchi olib pulli qilish kerak, soqqa topish kerak, tamom deyaptilar. Qolgan joyi raketa, biron joyida biron aybi yo'q. Narxi 35 million rialni olaman deganiga o'zmos kami bo'l, kelishamiz deyilgan. Telefon qiling, qolgan ma'lumotlar telefonda bo'ladi. Samarqand bulung'urlik akalarimiz uchun zavodskoy pulukcha bo'ladi. Sastanasi ideal 3 korpuslik, mini traktordan boshlab любой texnika tortaveradi. Narxi 6 million rialni olaman deganiga kami bor, kelishtirib beramiz deganlar. Shunga o'xshagan mayda pulukcha qidirib yurgan bo'lsangiz, telefon qiling, qolgan ma'lumotlar telefonda. Ana endi Sirdaryolik obunachilarimiz uchun 3 kolesolik MTZ Belarusda polni devonachasi bo'ladi. Mayda kabinkada agregatlari bilan birga Sirdaryo viloyati Sardobadan qani ketdik Sirdaryo, layklar sizlardan bo'ladi.
MTZ'nin sastanası udar balonları yangi, stator akumulyatori yangi. Umuman bronjoyda kamchilik yok, motor qara motor, olasız minasız tamam. Daje vomları geçe işlerdi, bronjoyda bron xarajat yok. Polni ötüp çıkılgan, körüp çıkılgan. Teknika deyoptular, bu teknikamızga zör sastanadaki kultivatsiyası bu, kultivatsiyanı uygut bir adigalları geçe bor. Hamasi işlerdi, hamasi işke. Taptayor komplek narxi 70 milyon real olaman deganiga kami bor yana kelishtiramiz deganlar qolgan ma'lumotlar telefonda bo'ladi. Ana endi yana bitta agregatimiz Sirdaryo viloyati Sardobadan bo'ladi. Sirdaryolik obunachilarimiz bugun chempion qani ketdik silov uchun arzon agregatcha bo'ladi. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan Turetski selka sastanasi udar 100% ishlashga tayyor yangi vipska. Yana ikkita yangi diskasi bor. Qo'shib beramiz. Luboy don mahsulotlarini ekadi, makka mo'sh, luboyni ekib, luboyni chotki qilib chiqarib beradigan apparatchani ideal ekan. Pul zalur bo'lgani uchun sotamiz dedilar. Narxi 50 million juda ham arzon narxda kami bor kelishtirib beradilar. Telefon qiling. Gaplashamiz anjanchasiga deb Andijon viloyati marhamatdan yana bitta 3 kali so'lik katta kabinka Belarus MTZ traktorimiz bo'ladi. 1992 yil ishlab chiqarilgan. Motorda umuman kamchiligi yo'q. Korobka zadnimos, radno yuziniki umuman shum yo'q, umuman ayb yo'q. Biron joyda kamchilik ham yo'q. Olib ishlatish kerak. Tamom sastanasi udar narxi 70 million kami bor kelishtirib beradilar. Telefon qiling qolgan ma'lumotlar telefonda. Qani ketdik, Jizzaxlik obunachilarimiz ham bugun chempion. Jizzaxda g'allo roldan tesorikni zo'ri bo'ladi. Tesorikni zo'ridan chiqaring degan akalarimiz uchun tesorikni bombasi ham pres apparat agregati bilan birga bo'ladi. Tesorikchani sastanasi ideal, motor korobka umuman xarajati yo'q, hamma joyi vabshe radnoy, olib ishlatish kerak. Tamom balonlari ham daje yangi stator akkumulyator umuman problema yo'q. Yarim kalitda zavodit bo'ladi. Bu traktorimizga zo'r sastanadagi Harmak 155 pres apparati bor ekan, 2019 yilda ishlab chiqarilgan bir qo'l olib bir qo'l ishlagan apparat deyaptilar. 2-3 sezon atiga ishlagan, hali yangiday o'rab qo'yamiz. Biron joyda biron kamchiligi yo'q deb ma'lumot qoldirganlar. Ikkov komplekt 9000 dollar real olaman deganiga kami bor kompligiga. Yesuchi Adelna telefon qilsangizlar traktorni ham pres apparatni ham Adelni kelishamiz deyaptilar. Xohlang Adelni, xohlang komplekt. Telefon nomerlar pastda, telefon qilishingiz mumkin. Ana endi yana bitta tilichkamiz bo'ladi. Jizzax viloyati Zomindan tilichkani zo'ri mana shu yerda ko'rib o'tirgan tilichkacha. Sastanasi zo'r, kamchilik umuman yo'q, olib ishlatish kerak, setkalarigacha bor, balonlari ham ideal. Narxi 15 million kami bor, kelishtirib beradilar, telefon qiling. Telefon nomerlar pastda. Karabka zo'r. Zanimasida ovoz yo'q. Karabka hamma skirdan chiqib ishlaydi. Nimasi yog'i? Gipayit. Qo'g'onlar ishlaydi. 500lik, 1000lik apparatda skrishagi bor ishlarida. Xo'sh, keyin motor var yangi. G'ubir deydimi, nima deydi shunaqa, keyin gaz zapurshin yangi, rossiyski bari. Xo'p, rullar gidravlika. Rullar gidravlika. Xo'sh, nima yana? Xohlagan ustasini 4 ustani 4 tomondan qo'yib yuborib Bir molu teşkil koruyabilirsin. Stator aklamadır yani. Eşikler açılıp yapıladı. Bana davlineler zor. Bana havanın sıkıracağı bunuki ruhuna gaz var kuşatıgan. Demesi ama davlineler bana 5-4-5 kursatadı. Hoş. Bunlar açılıp yapıladı bari rastiske arkayam lugam bari sonuçları yapıladı sınırlı projene vay hamas cayda benimce balonlar yangı hış aha ot ana
Mana ishni bitiribsiz, yana bitta texnikamizni Turkali Solik Belarus MTZ'ni yangida qilingani bo'ladi. 1990-yilda ishlab chiqarilgan Belarus hamma ma'lumotni aytdilar, hammasi chotka, daji elektronikalarigacha polni qilingan. Biron joyda biron ayb yo'q deyaptilar. Bu texnikamiz Qashqadaryo viloyati Ko'kdaladan. Qashqadaryo layklar sizlardan, sizlar bugun chempion. Qani ketdik, sizlar uchun bo'ladi bu texnikamiz. Narxiga kelsak 90 million juda ham arzon narxda bunoqa texnika topish qiyin bo'ladi. Telefon qiling, videolari bor, ko'rib baholab tortinmay telefon qilishingiz mumkin. Narxlardan yana kami bor, o'tib-o'tib beradilar. Ana endi arzon yumezi so'ragan obunachilarimiz bor edi. Arzonini ham, eng arzoni Jizzax viloyati Zomindan mana shu yerda ko'rib o'tirgan Turkali Solik yumezi rulla gidravlik motorchasida rasxod yo'q, daji vomlarigacha ishlaydi deb ma'lumot qoldirganlar, olib minish kerak ekan. Tamom. Bu ajoyib texnikamizni narx atiga 20 million real olaman deganiga yana kami bor, kelishtirib olsangiz bo'ladi, tortinmay telefon qiling. Samarqandlik obunachilar, bugun sizlar dvoynoy chempion uchkali Solik MTZ 80X'ni yangiday holat taksisi bo'ladi. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan traktor 1996-yil ishlab chiqarilgan. Stator akkumulyator hammasi yangi, balonlari ham pasti yangi. Traktorni bir boshdan hamma joyini yangi qilganmiz. Biron joydan biron ayb, biron kamchilik topolmaysiz, topsangiz narxidan o'tamiz deb. Bu udar uchkali Solik Belarusimizni narxiga kelsak 80 million real olaman deganiga kami bor, kelishtirib olsangiz bo'ladi. Traktorni borib ko'rib, bemalol narxini konkretni aytib eshitsangiz bo'ladi, tortinmay telefon qiling. Akalar, mana shu 53imiz sotiladi. 5 ta gaz baloni bor. Orqa baloni Xitoy balonidan. 4 talasi ham yangi. Kuzupi ham ideal. 53 samosval. Oldi balon rossiyski, u ham yangi. Zil silindirdi. Silindiri zil. Mana şu 53. Qiziqqanlar telefon qilingni sotamiz. Mana eshitib o'tiribsizlar, Namanganlik obunachilar, sizlar ham bor, sizlar uchun gaz 53 samosvalli zo'ri mana shu yerdagi ko'rib o'tirganingiz. Polni ma'lumotlarini aytdilar, 10 balon yangi, umuman biron joyida rasxod yo'q ekan, olib ishlatish kerak, tamom. 1985-yilda ishlab chiqarilgan. Dokumentlari hammasi joyida, narxi 6500 dollar real olaman deganiga kami bor, kelishtirib olsangiz bo'ladi. Ana endi mini traktorni zo'rlardan so'ragan akalarimiz uchun mini traktorni udari bo'ladi. Farg'ona viloyatidan mana shu yerda ko'rib o'tirgan Zver mini traktorcha agregatlari bilan birga 2023-yil ishlab chiqarilgan. Sosteyanasi yangi, juda ham kam ishlagan, hamma joyi ideal, biron joyiga kulish tegmagan. Bu texnikamizga frezer, pluglari bor, hammasi qo'shib beriladi. Hammasi komplekt 45 million, juda ham arzon narxda, kami bor, kelishtirib beradilar, tortinmay telefon qilishingiz mumkin. Andijon viloyati Shahrixondan Rumenskiy selkani bombasi bo'ladi. Stenasi ideal, 5-6 xil urug'da ekadi, bez atkaz deyaptilar. Hamma joyi ishlaydi, hamma joyi ishlashga tayyor. Narxi 305 million, yana kami bor, kelishtirib beradilar, telefon qiling. Ana endi inja Buxoro deymiz, Buxoro viloyatidan tesorikdi yangiday sostenadakisi bilan boshlab beramiz. Buxoro viloyati G'ijdovon, G'ijdovonlik obunachilarimiz uchun tesorikdi udari mana shu yerda ko'rib o'tirganiz. 1990-yil ishlab chiqarilgan. Hamma joyi yangiday, biron joyiga biron xarajat yo'q, biron aybi yo'q, o'llak peridoglar ishlaydi, oldi vidushchi super holatda, o'llak balonlar yangi, arqa balon ham pasti yangi, hammasi ideal, olib ishlatish kerak. Tamom, elektronik ishlari ham, udar, pavorotnik, avareyka, polni, dalni, bileji hammasi ishlaydi. Yana qo'shib beriladigan orqasidagi 3 korpuslik plugi bilan birga narxi 45 million, juda ham arzon narxda, kami bor, kelishtirib olsangiz bo'ladi. Mayda dilnavaschani udaridan qidirib yurgan akalar uchun Buxoro viloyati G'ijdovondan bo'ladi bu dilnavaschamiz ham. Sostenasi xuddi ko'rib turganingizdek, narxi 10 million, real olaman deganiga kami bor, kelishtirib olsangiz bo'ladi, telefon nomerlar pastda, telefon qiling. Ana endi Andijon viloyati Shahrixon, hali uzoqlashmaymiz, sizlar uchun arzon texnikalarimiz bor. Qani ketdik, mana shu yerda ko'rib o'tirgan 3 kali so'lik katta kabina traktori. Motor korobkada umuman xarajat yo'q, olib minish kerak. Sostenasi udar vapchi umuman biron joyida xarajat, umuman biron joyida aybi ham yo'q. Narxi 55 million, juda ham arzon narxda, kami bor, kelishtirib beradilar, tortinmay telefon qilishingiz mumkin.
Köpçülük kıdırıp yürgen T-16 pat pat traktörü büladı manaşerde kürü bitirgen traktörce. Sastayanası zür işlep durupti. Kamçılık yok olup menişkere Kaşkadar yolu atı. Yakka boğda Kaşkadar yolu gobunacılarımız hem çempiyon. Layıkla siladan cüdeyem arzon narktaki T-16 pat pat traktörü. Narkı 17 milyon riyalı olamandı genege kamı bor. Geliştirip olsanız büladı tortunmayı telefon kılıp. Andijonlik obunachilarimiz bugun dvoynoy troynoy chempion eng arzon Belarus 3 kolesolik mayda kabinka Belarus traktorchani ideali mana shu yerda ko'rib o'tirgani. Motor korobka hamma joyi super kapotlarigacha bor. Stator akkumulyator yarim kalitda zavodit bo'ladi. Hamma narsasi bor. Narxi juda ham arzon. Narxda bo'libdi 300 million ali buroq narxda. Bo'lmagan traktor telefon qiling, kamobo kelishtirib olsangiz bo'ladi yana. Surxonlik obunachilar, sizlar uchun ham texnikachani udari bo Surxondaryo viloyati Denov layklarni gumillatamiz sizlar uchun. TTZ LS 1004 bo'ladi, mana shu yerda ko'rib o'tirgan texnika 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Hamma joyi udar juda ham kam ishlagan texnikacha super sostayanada deyaptilar. Motorchasi ochilib bir marta kol sovurilgan, qo'gan joyi hamma joyi radnoy ochilmagan super sostayanada. Narxi 15 ming dollar, juda ham arzon narxda, yana kami bor. Traktor diyoniga borib ko'rib narxini kelishsangiz bo'ladi. Bizda Xiva bor deymiz, eng arzon texnika, eng arzon T28 bilan boshlab beramiz. Xorazmlik akalarimiz uchun layklar Xorazm sizlardan qani ketdik sizlar uchun. T28 ni sostayanasi zo'r, hamma joyiga javob. Yarim kalitda zavodit bo'ladi, biron joyda biron ayb yo'q. Olib ishlatish kerak, tamom pul zalur bo'lgani uchun sotaman prosta deydilar. Narxi 12 million kami bor. Kelishtirib beringlar, telefon qiling, telefon nomerlar pastda bo'ladi. Shunga o'xshagan kerak bo'ladigan tovarlar bo'lsa internet magazin 37 deb Telegramga yozasiz, yo mana bu yerdagi telefon raqamimizga Telegram bor. Telegramimizga yozsangiz, biz silkalarini tashlab beramiz. Internet magazin 37 deb Telegramga chiqadi. O'zingizga yoqqan narsalarni tanlasangiz, biz siz aytgan adresgacha juda ham arzon narxda yetkazib beramiz. Hammalaringizga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hamisha ishlaringizga omad. Shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Layklarni bosib kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Hammalaringizga kattadan katta rahmat. Aziz obunachilar, sizda ham shunga o'xshagan texnika, agregat, zapchas, любой sotiladigan uyingizga keraksiz narsa bo'lsa, videoni boshida telefon raqamlarimiz bor, reklama xizmati uchun Telegram kanallarimiz 24 soat ishlab turibdi. Любой vaqtda yashang, biz chiroyli qilib reklamalaringizni chiqarib beramiz. Ortiqjon Jo'rayev degan Telegram kanalimiz bor, Ortiqjon Jo'rayev degan YouTube kanallarimiz bor. Juda ham ko'p texnikalarni juda ham tez chiqaramiz boshqa YouTube kanallarga nisbatan bizning kanalga juda ham tez chiqadi. Rasm donalarimizni tashlash usul etmasdan uyingizga klient bo'lib beradi. Forum Mayrzan kanalga tashan texnikalarimizni biz bangalarib chot qilib chiqarib beramiz. Texnikalaringiz bo'lsa, sotmoqchi bo'lsangiz, olmoqchi bo'lsangiz, videoni pastda podpisa qiladigan majamiz bor, qizil o'shani bosib qo'yroqlarni bosib qo'yasiz. Yangi chiqqan texnikalarni eng birinchilardan bo'lib ko'rib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Layklarni banglatib bo'lsin, kommentariyalarni yozing. Bugun kanalimizni shu texnikalar bilan yakunlaymiz. Hammalaringizga rahmat, sog' salomat bo'linglar.